Kattaqo'rg'on tumani qulupnay yetishtirish sohasida boy tajribaga ega. Ilgari qulupnay faqat bahor mavsumida yetishtirilib, yilda bir marta qisqa muddat hosil olinar edi. Ammo oxirgi yillarda yangi navlar va zamonaviy agrotexnologiyalar joriy qilinishi dehqonchilikda haqiqiy burilish yasadi. Tumanning eng chekka hududlaridan biri Nisbat mahallasida yashovchi Jo'rabek Pirnazarov ana shunday dehqonlardan. 30 sotix maydonda gidroponika usuli asosida issiqxona qurdi va 6,5 ming dona Seoul-Heng navli qulupnay ko'chatlarini ekishga muvaffaq bo'ldi. Bu navning o'zi Janubiy Koreyada yaratilib, yuqori mahsuldorligi va ajoyib ta'mi bilan mashhur. Jo'rabek Pirnazarovning so'zlariga ko'ra, o'tgan yili 80-90 million so'm daromad olgan bo'lsa, bu yilgi rejasi 150 million so'mga yaqinlashmoqda. Xonadonimizni tashkil qilgan issiqxonamiz 4 sotixdan iborat. Kokosga ekilgan gidroponika usulida 6,5 ming dona Solixang navli ko'chat ekilgan. O'rtacha har bitta ko'chatimiz yil davomida 300 grammdan hosil beradi. Bu degani o'rtacha 1,5-2 tonnagacha hosil olamiz yil davomida. Narxi 50 ming so'mdan boshlab 300 ming so'mgacha narx sotiladi sezonga qarab. O'tgan yili 90 million atrofida daromad olganmiz 6 oyda. Bu yil endi xudo xolasa yangi yilgacha bir 30 million daromad oldik. Hozir bahor mavsumida yana bir 40 million atrofida daromad kutyapmiz. Bu yil davomida hosil beraveradi. 4 sotik gidroponika usulida qilingan issiqxonamizdan. Yil davomida o'rtacha shu 150 million 200 million atrofida daromad qilish mumkin.